Assalomu alaykum akalar. Mana bugun sanamiz 2-iyul soat 9:32. Yangi yerlarga tushib oldik. Mana siloslarimiz donli joylaridan tutma qator bo'lgan paytlari. Kimga zarur bo'lsa, vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Manzilimiz Yozyovon tumanida 50 kilometr, 60 kilometr radiusgacha 620 so'mdan yetkazib beramiz mana shunaqa donli siloslarimizni. Bunaqa donli silos urilayotgan joylar juda kam. Mana donlarni ham ko'rishlar mumkin. Juda chiroyli holatda. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 91lik 119 1099 77lik 370 94 91 ga telefon qilaverasizlar. Yetkazib, mashinalarimiz bor. Jaguar uryapti. Chegirmada mana narxlarni tushirib yubordik mana. Yozyovondan 50-60 kilometr radius uzoqlikkacha 620 so'mdan yetkazib beramiz. Mana skidkada bunaqa donli siloslar bunaqa narxda hali bo'lgani yo'q. Telefon qilaverasizlar.